Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mana men murojaat qilyapman yo'llarni asfalt qilish borasida. Samarqand viloyati Samarqand tuman Yuqori Chordara mahallasi Mustaqillik ko'chasiga. Men murojaat qildim 4 marotaba, 2 marotaba Erkinjon Turdimovning Telegram kanallariga murojaat qildim, 2 marta tuman hokimiyatiga murojaat qildim. Lekin hech qanday natija bo'lmadi. Majbur bo'lyapman, oxirgi ilinjim shu videoga olib tashlamoqchiman. Yo'llarimiz juda ham rasvo, hech qachon asfalt ko'rmagan, mana tosh ko'chalarimiz, bolalarimiz maktabga borib kelguncha ust boshi rasvo bo'lib, yog'ingarchilikda vapshe ko'chada yurishda imkoniyati bo'lmaydi. Mana bitta mashin o'tsa, ves ko'cha changib ketadi. Asfalt ko'rmagan. Hech marotaba murojaat qilsam, hech qanaqa natija bo'lmadi murojaatim. E'tiborsiz va javobsiz qolib ketdi. Qarayman yo'llarni. Bizada quyi va yuqori chordara ikkiga bo'lingan bo'lib, quyi chordaramiz asfalt ko'p bo'ldi. O'rtada ikkita mahallaning o'rtasida nizo kelib chiqmoqda. Nima uchun quyi chordara asfalt bo'ladi, yuqori chordarada asfalt yo'q? Mana o'rtada ikkita mahallada janjal va nizo kelib chiqmoqda. Mana ko'chalarimiz. Tosh ko'cha, mashin ketyapti, changib ketyapti. Shaharga yaqin bo'lishimizga qaramasdan ko'chalarimiz hech qanaqa asfalt ko'rmagan. Necha marta hokimiyatga, hokimlarga murojaat qilgan bo'lsak, hech qanaqa natija bo'lmadi. Sizlardan kutib qolamiz. Rahbariyatlardan, rahbarlardan kutib qolamiz amaliy yordam berishlarini asfalt qilishda.